Ta'lim tizimida zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari samaradorligini oshirish va uni sohaga keng joriy etish maqsadida Xalq ta'limi vazirligi tomonidan Xalq ta'limi tizimidagi eng yaxshi veb-sayt ko'rik-tanlovi tashkil etilgan edi. Poytaxtimizda mazkur tanlovning respublika bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Voyaga yetayotgan bolalarning zamonaviy fan sirlarini chuqur o'zlashtirishlari, mukammal ta'lim tarbiya olishlarida axborot kommunikatsiya texnologiyalari muhim rol o'ynaydi. Xalq ta'limi vazirligi qoshidagi multimedia umumta'lim dasturlarini rivojlantirish markazi elektron darsliklar, qo'shimcha adabiyotlar yaratish va ta'lim tizimiga tatbiq etish yo'nalishida faoliyat yuritadi. Mana bir necha yildirki, markaz tomonidan ta'lim muassasalarida axborot kommunikatsiya texnologiyalarining keng qo'llanilishini yo'lga qo'yish va yangi dasturlarni yaratish bo'yicha Xalq ta'limi tizimidagi eng yaxshi veb-saytlar ko'rik-tanlovi o'tkazib kelinmoqda. Joriy yilgi tanlovda Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahridan jami 4830 ta ishtirokchi yaratgan dasturlarni markazga taqdim qilgan. Hakamlar hay'ati a'zolari ishtirokchilar veb-saytlarining mukammalligi, o'qituvchi va o'quvchilarga yangilik bera olishini hamda qulayligini hisobga olgan holda baholab borishdi va 3 ta yo'nalish bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Navoiy viloyati Navbahor tumani xalq ta'limi muassasalari faoliyatini metodik ta'minlash tashkil etish bo'limining veb-saytining g'olib deb e'tirof etilishi biz navbahorlik ustozlar uchun eng quvonchli hol bo'ldi. Xalq ta'limi muassasalari faoliyatini metodik ta'minlash tashkil etish bo'limi veb-saytida interaktiv xizmatlar tashkil etilgan. Bundan tashqari barcha ma'lumotlar ta'lim muassasalarimiz to'g'risidagi barcha ma'lumotlar joylashtirilgan. Bundan tashqari ota-onalarimiz uchun, o'qituvchilarimiz uchun, ularning murojaatlari uchun ham mana shu veb-saytimizda interaktiv xizmatlar joriy etilgan bo'lib, ota-ona ham, o'qituvchilarimiz ham o'zlarini qiziqtirgan muammolari yoki o'zlarini aytmoqchi bo'lgan fikrlarini ana shu veb-saytimizga kirib bemalol murojaat etishlari mumkin. G'oliblar Xalq ta'limi vazirligining diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Eng yaxshi dasturlar esa ta'lim tizimiga joriy etiladi.